Yoz issig'ida jon saqlovchi to'rt xil limonad tayyorlaymiz. Uy sharoitida juda ham oson va mazali. Birinchi limonadimizga limon va qulupnay kerak bo'ladi. Xuddi videoda ko'rsatilgandek tayyorlab olamiz, blender qilib, мята solamiz va xohishga ko'ra shakar yoki asal solamiz. Gazli suv bilan ustilarini bezatib, yax bilan tortamiz. Ikkinchi limonadimizga shaftoli, xohlagan turinglardagi limon, asal blender qilamiz va yax solib, ustiga gazli suv solib, мята lar bilan bezatib tortamiz. Shaftolili limonadimiz tayyor. Limon bilan shaftoli juda ham zo'r chiqishadi. Limonga endi uchinchi Braziliya limonadimiz uchun xuddi videoda ko'rsatilgandek tayyorlab, sut aralashtirib turib, yax solib, мята lar bilan stolga tortamiz. Juda ham noodatiy ta'mga ega bo'ladigan limonad. To'rtinchi limonadimiz xohlagan mevalaringlarni limon sokiga aralashtirib, asal solib, ozgina ezib, stakanga terib, yax solib, ustiga gazli suv solamiz va tayyorlab olamiz. Juda ham mazali chiqadigan limonadlarni albatta tayyorlab ko'ringlar. Yoqimli ishtaha.